Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimiz kepkalar haqida bo'ladi. Kepkalarimizni ko'rishlaring mumkin. Mana shu ko'rib turgan kepkalaring 65 ming so'mdan qilib beraveramiz. Mana sifatlarini ham ko'rib turibsizlar. Mana ichlari ham cho'ntagi qulog'i qaytariladigan. Mana ichlari nachos. Nachos. Har xil svetlari bor. Mana tomni siniy svetlari. Bundan tashqari qora svetlari. Biz odatda o'zbek xalqimiz orasida qora siniy asosan ommalashgan. Ko'rishlaring mumkin. Mana kepkalarimiz bor. Kepkamiz ham 65 ming so'mdan. Hali optimga olaman deganlar uchun ham optimga tashkillab beramiz. Telefon raqamlarimizni ham yozib qo'yamiz. Optimga olaman deganlar uchun ham mana bu assortimentimizni ko'rishingiz mumkin. BTS pochta orqali O'zbekistonning qaysi viloyatiga bo'lsa ham jo'natib beraveramiz. Narxlar bexijolat. Mana ko'rishlaring mumkin. Kepkalarimizni ko'rishlaring mumkin. Bu furashkamiz 85 ming so'mdan. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, bundan tashqari mana bu yerda assortimentlarimiz bor. Bu nima deyapti akalar? Akalar bir ko'rasizlar. Bu nima deyapti aka? Xo'p, 185 ming so'mdan qilib beramiz. Norkalari ham juda chiroyli. Kachestvasi ham yaxshi. Furashkalarimiz har xil assortimentlari bor mana. Ko'rishlaring mumkin. Bundan tashqari sharflarimiz ko'rishlaring mumkin. Har xil rangdagi shapkalarimiz. Bizga aloqaga chiqaverasizlar. Dastavka xizmatlarimiz bor. Xo'p, sizlarni telefonlaringni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.